Mamlakatimizda COVID-19 infeksiyasi tarqalishi munosabati bilan karantin holati joriy etilgan. Bevosita mana shu karantin holati jarayonida ko'plab fuqarolarimizdan hamda ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilaridan savollar kelib tushishi davom etmoqda. Biz aynan shu kunga qadar kelib tushgan savollar hamda ularni javoblari bilan sizlarni esa tanishtirib borishda davom etamiz. Dastlabki savolimiz koronavirus infeksiyasi bilan kasal bo'lgan haqiqiy holatlarni yashirgan ga ham qonuniy chora ko'riladimi? Aytib o'tishimiz kerak, albatta bu holatlar uchun ham qonunchilikda javobgarlik belgilangan. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 54-moddasiga muvofiq kasallik yuqish xavfi bo'lgan, mavjud bo'lgan davrda muloqotda bo'lingan shaxslar va borilgan joylar haqidagi ma'lumotlarni oshkor qilish to'g'risidagi qonuniy talablarni uzrli sabablarsiz bajarmaganlik uchun ma'muriy javobgarlik mavjud. Unga ko'ra fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorining 20 baravaridan 30 baravarigacha, mansabdor shaxslarga esa 30 baravaridan 50 baravarigacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Agar haqiqiy holatni yashirishi, ya'ni muloqotda bo'lingan shaxslar va borilgan joylar haqidagi ma'lumotlarni oshkor qilmasligi odamlarni ommaviy kasallanishi yoki zaharlanishi real xavfini keltirib chiqarsa, odamlarning ommaviy kasallanishiga yoki zaharlanishiga olib kelsa yoki o'sha odamlarning o'limiga sabab bo'ladigan bo'lsa, aynan o'sha shaxs jinoiy javobgarlikka ham tortiladi. Navbatdagi savolimiz, erim korxonada qo'riqchi bo'lib ishlaydi, korxona 3 smenada faoliyatni olib boradi. Ularning ish jadvali 12 soat edi. Karantin bilan bog'liq aloqalar kuchaytirilgan rejimga o'tdi va har kuni ishlaydigan bo'ldilar. Bundan tashqari ular har kuni o'z korxonalariga kelgan har bir odamni niqob va qo'lqoplarni chiqarib tashlashadi. Menda o'sha korxonaga savol bor. Ular kunlik ish haqqini to'lashlari kerakmi? Va xodimlarni koronavirus tarqalishiga qarshi kurash tadbirlariga jalb qilish uchun kunlik ish haqqini 6% miqdorda haq to'lashi kerakmi? Men buni qayerdan so'rab bilsam bo'ladi? Nafaqat xo'jayinim, balki uning shu oila a'zolarini ham hayoti xavf ostida. Demak, ushbu savolga quyidagi tartibda javob beramiz. Amaldagi o'sha mehnat qonunchiligiga ko'ra, xodim uchun belgilangan kunlik ish, ya'ni smena muddatidan tashqari ishlash ish vaqtidan tashqari ish deb hisoblanadi. Xodim o'z roziligi bilan ish vaqtidan tashqari surunkasiga 2 kun davomida 4 soatdan va yiliga 120 soatdan ortiq ishlashi mumkin emas. Masalan, agar xodim birinchi kuni 4 soat ish vaqtidan tashqari ishga jalb qilingan bo'lsa, ertasi kuni hatto uning roziligi bo'lgan taqdirda ham uni bunday ishlarga jalb etish taqiqlanadi. Ish smenasi 12 soat bo'lganda, shuningdek mehnat sharoiti o'ta og'ir va o'ta zararli ishlarda ish vaqtidan tashqari ishlarga xodimning roziligi bo'lgan taqdirda ham yo'l qo'yilmaydi. Shuningdek, xodimni surunkasiga 2 smena davomida ishga jalb etish ham aynan qonunchilikka ko'ra taqiqlanadi. Bundan tashqari, davlatimiz rahbarini joriy yilning 19-martidagi koronavirus pandemiyasi va global inqiroz holatlarini iqtisodiyot tarmoqlariga salbiy ta'sirini yumshatish bo'yicha birinchi navbatdagi chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoniga muvofiq tibbiyot, sanitariya-epidemiologik va boshqa xodimlar koronavirus infeksiyasi tarqalishiga qarshi kurashish tadbirlariga jalb qilinadigan davrda ularning oylik lavozim maoshiga 6% miqdorida har kunlik qo'shimcha to'lovlar to'lanishi belgilangan. Keyingi savol, chora-tadbirlar kasallikni tarqalishini keltirib chiqarishi mumkin-ku deb boshlabdilar. Savol egasi o'z savollarini davlat xizmatlari markazlari qanday ishlaydi? Hozir maxsus ruxsatnomalar olishda odamlar to'planishi mumkin. Odamlarning to'planishini oldini olish bo'yicha nima qilinmoqda? Degan mazmunda savol berganlar. Bundan tashqari bevosita shu holat bilan bog'liq yana bitta savol kelgan. Davlat xizmatlari markazlari orqali bir martalik maxsus ruxsatnoma beriladimi? Masalan, mana shu ruxsatnoma Xitoyda yaxshi natija bergan. Hatto piyoda yurib ham biror manzilga borishda aynan mana shunday ruxsatnomalardan foydalanilgan degan mazmunda o'sha fuqarolarimizdan savol kelgan ekan. Demak, har ikkita savol bir-biriga o'xshash bo'lganligi uchun umumiy tarzda javob beramiz. Demak, maxsus ruxsatnomalar Toshkent va Nukus shaharlari hamda viloyatlar markazlarida davlat xizmatlari markazlari tomonidan beriladi. Maxsus ruxsatnomalarni berish tizimi joriy yilning 29-martidan boshlab amaliyotga joriy etildi. Maxsus ruxsatnoma markazga tashrif buyurishdan oldin markazga oldindan telefon qilib, ma'lumotlar operator tomonidan to'ldirilgandan so'nggina qabul qilinadi. Avvaldan ro'yxatdan o'tmagan yuridik va jismoniy shaxslarning arizalari ko'rib chiqilmaydi. Aytib o'tishimiz kerakki, aynan bunday holatlarda birinchi navbatda oziq-ovqat va dori-darmon tashuvchi yuridik shaxslarni, keyin esa jismoniy shaxslarningina o'sha arizasi qabul qilinishi
bevosita belgilab qo'yilgan o'sha komissiya qaroriga ko'ra. Yana bir kere eslatib o'tmoqchimiz, aynan ruxsatnomalar bilan bog'liq ma'lumotlarni siz bevosita o'sha Davlat xizmatlari agentligini rasmiy sahifalari orqali shu bilan birga Adliya vazirligining huquqiy axborot Telegram kanali orqali ham aynan ruxsatnomalar bilan bog'liq ma'lumotlarni ko'rib tanishib borishingiz mumkin bo'ladi. Keyingi savolimiz ichki ishlar va milliy gvardiya xodimlarini xususiy avtomobil haydovchisiga niqobini taqib yurishini talab qilishi qanchalik qonuniy? Mashinada haydovchi yolg'iz o'zi yoki uning oila a'zolari bilan sayohat qilayotgan bo'lishi mumkin-ku deb yuborgan ekanlar. Demak, bu savolga to'xtaladigan bo'lsak, O'zbekiston Respublikasining jinoyat protsessual kodekslariga hamda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi aynan qonun qabul qilindi. Mana shu qonunga ko'ra niqobsiz yurganlik uchun 1 million so'mdan ortiq jarima solishga sabab bo'ladi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54-moddasida esa niqobsiz yurganlik uchun javobgarlikni nazarda tutuvchi o'sha qism bilan to'ldirildi. Demak, unga ko'ra karantinli va inson uchun xavfli bo'lgan boshqa yuqumli kasalliklar paydo bo'lishi hamda tarqalishi sharoitida vakolatli organning maxsus talablariga zid ravishda jamoat joylarida niqobsiz bo'lish bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravarigacha miqdorda o'sha jarima solishga sabab bo'ladi. Shuningdek, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 258-moddasiga ko'ra Mudofaa vazirligining, Ichki ishlar vazirligining, Davlat xavfsizlik xizmatining va Milliy gvardiyaning sanitariya nazoratini amalga oshiruvchi tibbiy xizmatlariga ushbu kodeksning 53, 54, 55-moddalarida nazarda tutilgan ma'muriy huquqbuzarliklar to'g'risidagi ishlar taalluqli hisoblanadi. Demak, bevosita mana shunday karantin qoidalari joriy etildimi? Nazarimizda har bitta fuqaro bu qoidalarga amal qilishi kerak hamda o'sha karantin qoidalarda belgilangan tartiblarga ham rioya etishlari lozim. Keyingi savol, men bir tashkilotda ishlayman, mening farzandim 2-sinfga borar edi. Maktablar yopilgan hamma joyda. Men karantin boshlanishidan oldin mehnat ta'tilimni olgan edim. Yana qayta mehnat ta'tili olsam bo'ladimi deb so'rabdilar. Albatta, o'tgan galgi brifinglarda ham aynan shunga o'xshash savollar kelgan edi. Biz aynan shunga o'xshash savollarga ham javob bergan edik, lekin shunday bo'lsa-da bu safar ham to'xtalib o'tamiz. Demak, O'zbekiston Respublikasi Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirining 2020-yil 25-mart kuni qabul qilingan buyrug'iga ko'ra, agar xodim umumta'lim muassasalari yopilishidan oldin mehnat ta'tilini olgan bo'lsa yoki karantin davrida mehnat ta'tilini olishni xohlamasa, ish beruvchi xodimni xohishiga ko'ra quyidagilarni amalga oshirishi mumkin bo'ladi. Ya'ni, xodimni masofaviy ish usuli, moslashuvchan ish grafigi yoki uyda ishlashga vaqtincha o'tkazish mumkin bo'ladi yoki bo'lmasam, xodimga ish haqqi saqlanmagan holda o'sha ta'til berishi mumkin. Navbatdagi savol, karantin davrida barcha maktabgacha ta'lim muassasalari yopildi. Meni maktabgacha ta'lim muassasasiga boradigan o'g'lim bo'lganligi sababli ish haqqi saqlanmagan holda mehnat ta'tili olgandim. Agar karantin mening mehnat ta'tilim tugaguncha tugamasa, nima qilishimiz kerak deb so'rabdilar. Demak, O'zbekiston Respublikasi Mehnat va Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirini yuqorida aytib o'tganimizdek, joriy yilning 25-mart kuni qabul qilingan buyrug'iga asosan, agar xodimning mehnat ta'tili tugash kuni ishga chiqish imkoniyati mavjud bo'lmasa, ish beruvchi nomiga ariza yuborishi kerak bo'ladi, ya'ni muddatda va boshlanish sanasi ko'rsatilgan, ish haqqi saqlanmagan holda beriladigan ta'til olish bo'yicha yoki bo'lmasa masofaviy ish usuli, moslashuvchan ish grafigi yoki uyda ishlashga vaqtincha o'tkazish bo'yicha bevosita ish beruvchi nomiga ariza yo'llashlari kerak. Ish beruvchi xodimga arizasida ko'rsatilgan sanadan boshlab to'liq muddatga ish haqqi saqlanmagan holda beriladigan ta'til berishga majbur. Ushbu mehnat ta'tiliga O'zbekiston Respublikasi Mehnat kodeksining 150-moddasi 1-qismida belgilangan maksimal muddat bo'yicha cheklovlar karantin davrida tatbiq etilmaydi. Demak, keyingi savolimiz bu ham bevosita o'sha ruxsatnomalar bilan bog'liq ekan. Ijtimoiy tarmoqlarda davlat xizmatlari markazlarida maxsus ruxsatnoma berish 1-aprelga qadar talab etilmasligi haqidagi e'lon joylashtirilganligi rostmi deb so'rabdilar. Bu savolga esa quyidagicha javob beramiz. Mazkur e'lon rasmiy asosga ega emas. Hozirda ushbu e'lon markazlarda ham mavjud emas.
sohaga oid o'zgarish mavjud bo'lgan taqdirda bu haqida ma'lumotlar o'sha yuqorida aytib o'tganimizdek Davlat xizmatlari agentligini, Adliya vazirligini o'sha rasmiy veb sahifalarida e'lon qilinadi. Shu bilan birga agar siz o'sha huquqiy axborot Telegram kanaliga a'zo bo'ladigan bo'lsangiz, aynan mana shu o'zgarish haqida, yangi tartib haqida ham ma'lumotlar berib boriladi. Navbatdagi savolimiz, xodim masofaviy ishga o'tkazilsa, karantin tugigach mehnat ta'tilidan foydalansa bo'ladimi deb so'rabdilar. Karantinga oid choralar amal qilish davrida xodimlarni masofaviy ish usulida moslashuvchan ish grafigida yoki uyda ishlashga o'tkazishning vaqtinchalik tartibi to'g'risidagi nizomni tasdiqlash haqidagi buyruq o'sha Adliya vazirligidan davlat ro'yxatidan o'tkazildi. Mazkur buyruqqa ko'ra, mazkur ishlash usuliga o'tkazilgan xodimlarni mehnat ta'tili, vaqtincha mehnatga loyiqatsizlik bo'yicha nafaqa olish hamda qonun hujjatlari va jamoa shartnomasida nazarda tutilgan boshqa huquqlari ham saqlanib qoladi. Navbatdagi savolimiz, karantin davrida xayriya tadbirlarini tartibga solish bo'yicha qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Chunki hozirgi kunda bunday tadbirlar amalga oshirilayotgan joylarda odamlar to'planib turgan holatlar ko'payib ketmoqda. Bu esa karantin qoidalarini buzishiga olib kelmoqda. Degan mazmunda ham fikr, ham munosabat shaklida yo'llabdilar. Demak, bunga quyidagicha javob beramiz. Xayriya tadbirlari tegishli huquqni muhofaza qiluvchi organlarning xodimlari ishtirokida amalga oshiriladi. Xususan Milliy gvardiya, Davlat xavfsizlik xizmati, ichki ishlar organlari xodimlari ishtirokida o'tkazilishi lozim. O'zboshimchalik bilan o'sha ommaviy xayriya tadbirlarini o'tkazishga yo'l qo'yilmaydi. Demak, aynan bizni kuzatib borishda davom eting. Aynan sizlardan ijtimoiy tarmoqlar orqali hamda bizni rasmiy sahifalarimizga kelayotgan savollarga biz esa javob berishda davom etamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.